kampanyam gapini aytdi, bemalol sudga murojaat qila olsam, sudda gaplashaveramiz deyapti. Holatku, riskingiz. Kesa o'zi bilan ham gaplashaveraman deyapti. Agar bularniki agarda bo'lsa, bular boshida gapiray turgandek, bular o'zini yeriga nima qiladi pul to'lab? To'g'rimi? Pul to'layman, sen sotib olaman yeringni demaydi. O'tgandan keyin uni kelini o'g'li bilan Ziyod bilan o'sha Saida nima qilib katastr qilib olishibdi. Birikishdan, ular bilan kelishishdan bosh tortmagan. Bir 2 yil burun bu ayol kelgan ekan, men eshitishim bo'yicha Ilhom aka mamajonni qaysi vaqtida shu pul so'ragan ekan, pulni olib borib yo'lda olib ketayotgan vaqtida men Toshkentdan pulni olib kelmanglar degan ekan. Shunda yo'ldan qaytgan ekan. Hozir bu ayol aytishicha men o'zi bilan kelishib olaman. Menga birov o'rtada bir nima kerakmi? Davo bo'yicha 2 yil oldin deyapsiz, tasdiqlayapsiz, to'g'rimi? 2 yil tasdiqlayapsiz. Ularning gapi bo'yicha, ya'ni Shafiyevlarning gapi bo'yicha, bular aytishlaricha otam bilan bular kelishgan degan gaplar ham bo'lgan. Ularning eskicha tarafdan turibdi, otasini vasiyati, o'tib ketgan otasini vasiyati, ikkinchidan birovni haqqi turibdi. Otasi o'tib ketib turgan paytda otasi vasiyat qildi o'g'liga, ya'ni Shafiyevlarni gapiryapti hozir. Otasi vasiyat qildi. Ya'ni o'sha yerni egalarini rozi qilgan deb. Do'stlar, mana bitta masala bo'yicha Baliqchi tumani hokimiyatiga kelgan paytimiz, haqiqatdan hamma ishi bilan ovora bo'lib turgan paytda bizni chiroyli kutib olishib, Jomongir akamga alohida rahmat aytib o'tib ketishim joizki, bu maddohlik emas do'stlar, yaxshini yaxshi deyman, yomonni yomon deyman, men qo'rqadigan joyim yo'q. I taksi Baliqchi tumani hokimi Jasur aka sizga alohida rahmat aytaman, shunday qadrlarni tayyorlaganingiz uchun alohida rahmat aytamiz. Hamda Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonovga ham alohida rahmat aytib qolamiz. Shunday hokimlarni tayyorlaganlaring uchun sizlarga katta rahmat. Bunaqa hokimlar kam deb o'ylayman. Matbuot xizmati ishi bilan chiqib ketgan joyida matbuot xizmatini ishini ham qo'ydi bu odam. Hozir majbur olyapman. Qo'ying deb turib, unamadi, lekin olmasam bo'lmasdi shu narsani. Hokim bobo, sizga alohida rahmat aytaman Jasur aka. Shunday kadrlarni yaratib qo'ygan uchun bizning masalamizni joyida ijobiy yondashib, hamma kerakli hujjatlarni bizga taqdim qilib, yordamini ayamadi. Rahmat sizlarga. Iftixor mahallamizga xush kelibsiz. Chinobod shaharchasi Iftixor mahallasiga mana keldik. Holat yuzasidan jurnalistik surishtiruv olib boryapmiz. Ayni damda bizning murojaatchimiz tarafdan gapirib o'tgan vajlariga ko'ra yerini noqonuniy ravishda tortib qo'ydi degan vajlarni qilgani uchun biz sizning oldingizga xola keldik. Bizga amaliy yordam bergan hokimiyat vakillariga ham, Jahongir akalarga ham alohida rahmat aytaman. I hozirgi paytda mana kadastr xodimi bilan shaxsan o'sha nizolik degan joyga, uyga bordik, to'g'rimi xola? O'zingiz kadastr hujjatlarini olib chiqqan paytda o'zingiz amin bo'ldingiz. Ya'ni haqiqatdan 8 sotikka asoslanib 16 sotikka yer ajratib yuborishganiga kadastr hujjat kadastr xodimlari, ayrim xodimlari ya'ni bu gapni gapirishimdan sabab shu bo'layaptiki, hujjatda 16 sotik qilib olishgan. Arxivga asoslangan holatda qarasak 8 sotikka yer ajratilgan ekan. Bunga nima deb munosabat bildirasiz? O'zingiz ko'rdingiz, tan olasizmi shu narsani? Albatta, sizlarning e'tirozlaring to'g'ri. Endi bu juda uzoq yildagi narsa ekan. Biz u vaqtda bunaqa ishlarga aralashmaganmiz, yosh bo'lganmiz. 35 yilga tepadagi gaplar bo'lyapti hozir. Endi bular kadastr qilib olganda ota-onasi o'lib ketgandan keyin kadastr nechinchi yili bo'pti, kadastr keladida, atrofda o'lchaydida, hisob-kitobini chiqarib, kadastr to'lovini qilgandan keyin shuncha yerga deb ketaveradi. Kadastr qilgan vaqtida hech kim da'vogar bo'lmagan. Balkim ashu burunga qo'shimcha 8 sotik yerga kattalar o'zlari, ota-bobolari hisob-kitob qilgandir. Endi u bizga mutlaqo noma'lum. Endi hozirgi holatda biz aniqlik kiritdik. Mana kadastrda 16 sotik chiqyapti. Burun nimani ko'tarsak, arxivni ko'tarsak 8 sotik chiqyapti. 8 sotikka asoslanib 16 sotikka kadastr hujjat tayyorlanyapti.
Endi mutasaddi dasturda aybimi u hozir kimga? Hozir kimni aybi bu masalada huquqiy baho berib qo'yadiganlar o'zlari bor. Biz huquqiy baho berishga haqqimiz yo'q. Biz olib chiqib beramiz. Masalani ko'tarib beramiz. Samo glavna bu masala ijobiy hal bo'lishini so'rab qolamiz. Bu masala o'zi aslida bu uy bizim murojaatchimizga bu yer. Yer murojaatchimizga otasidan qolgan meros bo'lgan ekan. Bu o'zi aslida o'ylab qarasangiz, ijaraga yashab turaylik, nimasini to'lab turaman, naloglarini degan maqsadda olingan ekan bu nimani? Yerdi. Buni otasi, ya'ni Shafiyevlar. Otasi bergan joyda uy bormidi ekan yo quruq yer bergan ekan? Uy bor edi. Uy eskirib ketgan uchun batta bular yashamagan. Otasi borgan nimaga? Namanganga borib turib, biz qarab turaylik, mol-pol boqib turaman deganda bular bergan ekan uyni. Bularni gapi bo'yicha bular bergan ekan. Bergandan keyin otasi borib dam olib turgan ekan, Namanganga borgan payti bor. Chol o'zidan o'zi kelmay ketganiga bu xavotir olib kelganda buni uyi g'ayriqonuniy ravishda buni bularga rasmiylashtirilib olinganini bu ayol bilyapti. Endi bu masalada kecha keldik, o'zingiz shaxsan chiroyli muomala qildingiz. Sizga rahmat xola, hokimiyat vakillariga ham alohida rahmat. Baliqchi tumani hokimiyatiga, hokim boboga ham alohida rahmat. Shunday kadrlarni, Jahongir akaga o'xshagan kadrlarni besh qo'l barobar bas ekan. Besh qo'l barobar bas ekan. Samiy glavna siz o'zingiz shaxsan guvoh bo'ldingiz, bekorga olmadik hamda hokimni bevosita va bilvosita yordamchisi ham biz bilan edi. To'g'rimi tog'a? Ot familiyangiz nima? Xursand. Otingiz. Xursandbek Odilovich. Siz ham shaxsan shu masalaga guvoh bo'ldingiz-da? Sakkiz sotik arxivda sakkiz sotik turgan bo'lsa, значит kadastr hujjati ham sakkiz sotikka berilishi kerak aslida qonun bo'yicha. To'g'rimi xola? Vaholanki oldi sotdi bo'lgan vaqt bo'lsa ashlatdi. Endi bu bizga gumon. Endi u paytda oldi sotdi bo'lsa bemalol keyin kadastrda qilgan bo'lishi kerak. Eng qizig'i otasi tarafdan o'tib turgan paytda, otasi o'tib ketib turgan paytda bu masalani hurmatli aziz do'stlar sizlarga aytib o'tib ketay. Otasi o'tib turgan paytda buni bir necha qo'shnilar ham tasdiqlashdi. Otasi o'tib ketib turgan paytda otasi vasiyat qildi o'g'liga, ya'ni Shafiyevlarni gapiryapman hozir. Otasi vasiyat qildi. Ya'ni o'sha yerni egalarini rozi qilgin yo pulini bergin, xullas rozi qilgin. Endi bu masalada eskicha tarafdan agarda qarasak, otasi nargi dunyoda qanday ahvolga tushishi mumkin degan vajlarni men o'zimga sig'dira olmayapman. Hurmatli aziz do'stlar, o'zlaringiz fikrlaringizni kommentariya qismiga yozib qolishlaringizni so'rab qolamiz. Sababi kommentariyani mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar albatta o'qishadi. Yana bir bor aytib o'tib ketishim joizki, mutasaddi tashkilotlarga, mutasaddi organlarga o'zlarini huquqiy bahosini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz bu masalada. Ya'ni bizga u taraf ham, bu taraf ham begona. Bizga haqiqat qiziqroq. Haqiqat. Qo'shimcha qilaman. Endi bu hozir yashab turgan fuqarolarim ham masalan pul to'lashdan, ular bilan kelishishdan bosh tortmagan. Bir 2 yil burun bu ayol kelgan ekan, meni eshitishim bo'yicha Ilhom aka Mamajonov raislik vaqtida shu pul so'ragan ekan, pulni olib borib yo'lda olib ketayotgan vaqtida men Toshkentdaman, pulni olib kelmanglar degan ekan. Shunda yo'ldan qaytgan ekan. Hozir bu ayol aytishicha men o'zi bilan kelishib olaman. Menga bir o'rtada bir nima kerak emas, vositachi kerak emas. Deyapti. Masalan, ular ham pul to'lashdan bosh tortgan yo'q demoqchiman-da endi men. Hali masalan, bu tomonini ham olsak, ular ham hali men bermayman, ota-bobom berib ketgan, bu uy meniki degan yo'q ular ham menimcha. Qarang endi xola, men tushundim sizni, men tushundim. Endi bular xudo xolasi ilohim yaxshilikka bo'lsin. Bu masala bo'yicha masjidni imom qozilarini ham biz jalb qildik. Yaqinda qo'shamiz bu masalalarga juda hali ta'sirli efir bo'ladi. Bu kimgadir yoqishi mumkin, kimgadir yoqmasligi mumkin. Endi xola bitta narsa, yer bularniki agarda bo'lsa, bular boshida gapiray turgandek, bular o'zini yeriga nima qiladi pul to'lab? To'g'rimi? Pul to'layman, sen sotib olaman yeringni demaydi-yu jahonda. Endi xolajon, men sizni eshityapman. Nima qilgan ekan? Vasiyat qilgan ekan.
o'zini yerini qaytadan sotib olmaydi-yu birovga, begonaga. 30 million 40 million pul nima qilmaydi-yu. Endi qarang xola. O'zini yerini sotib olmaydi. Bular aytayaptiki, bularning gapi bo'yicha 2 yil oldin deyapsiz, tasdiqlayapsiz, to'g'rimi? 2 yil tasdiqlayapsiz. Bularning gapi bo'yicha, ya'ni Shafiyevlarning gapi bo'yicha, bular aytishlaricha otam bilan bular kelishgan degan gaplar ham bo'lgan bularning ichida. Endi siz aytayapsiz, qo'shnilar aytayapti, 2 yil oldin, 1 yil oldin, 2019 ham pul olib borib beraman degan gaplari bo'lgan. Lekin bizning murojaatchining gapi bo'yicha 30 million bu murojaatchi uchun, bu uy uchun kam degan vajlarni keltiryapti. Endi bu biz buncha ol deyishga haqqimiz yo'q. O'zlari abayutni kelishib olishi kerak baribir. Chunki ba'da birinchidan eskicha tarafdan turibdi otasini vasiyati, o'tib ketgan otasini vasiyati, ikkinchidan birovning haqqi turibdi ba'da. Endi bilmayman, bu qay darajada to'g'ri ish. Hurmatli do'stlar, bizni kuzatib borishda davom etinglar. Mana Iftixor mahallasini raisi bizga izoh berdi. Avvalambor opa, sizga ham alohida rahmat aytamiz. Opaning gapini eshitib, bemalol sizga murojaat qilaversan, shu yerda gaplashaveramiz. Holatni-ku deysiz, kuyingiz. Kelsa o'zi bilan ham gaplashaveraman. Endi bizning maqsadimiz shu masalani hal qilish. Endi sizdan so'ramoqchi bo'lganim, kelsa mana kecha ham keldi, yana chaqiramiz, kelaveradi. U fuqaroni ham chaqirib, o'zingiz chaqirmasa rosaga keltirish masalasini ko'rib chiqalasizmi misol uchun? Biz misol uchun bu gapni o'sha qozi domlaga ham aytdik. Kelishsin, men masalasini ko'rib bir fikrimni aytaman dedi. Bevosita mahalla raisi sifatida siz ham o'zingizni fikringizni. Albatta, yo'q, u bemalol meni qo'limdan keladi. Endi buni sudlashsin, boshqa qilsin deb demaymiz. Sudlash. O'zi kelsin, o'zi bilan yuzlashaman. Shu yerda hal qilaylik degan fikrni qarab olamiz.